Keyingi savolim qarz olish berishlik shunga. Qarz olish berishlik keyin men seni hayoting o'rnida yaratuvchi rolni egallayman. Ya'ni qarshidagi insonni kuchuk ko'rish deymiz, hisoblaymanda, kichik ko'rish. Qarshimdagi inson men kabi o'zini buyukligini tan olgan inson bo'lishi kerak-da. Ya'ni agar men unga qarz berishni planlab qo'ysam, uni ojiz ko'rganim uchun qilayotgan bo'laman. Ya'ni otaliqqa olish uchun qarz berish boshqa narsa. Siz qarshingizdagi yaratuvchi bilan, men bu so'zni ko'p ishlatyapman, o'qilay emasmi? Yaratuvchi qarshingizdagi yoki jamiyat o'rgansaman bu so'zga. O'rgansa ham ular qarshingizdagi inson, ya'ni deb keting. Qarshingizdagi yaratuvchi, ya'ni yaratuvchanlik qilayotgan bir inson bor qarshingizda. Ha, bu yaratuvchanligini rivojini qilyapti-ki, hozir qo'llab turaman. Bu boshqa narsa. Lekin otaliqqa olishlik bu degani yaratuvchining rolini egallashga urinishlik. Bu barbodlikka olib keladi. Bu holat. Ya'ni bu inson ortiq yaratuvchining o'rnini egallamaslik uchun hamma narsa oldiga qo'yiladi. Mumkin emas. Qarshimizdagi inson o'zini oyoqqa turishi uchun ba'zan biz o'zimiz o'rnimizdan siljimasdan turgan bo'lishimiz kerak. Ba'zan emas, aslida har doim. Ya'ni do'stni do'st o'rnida turish kerak. Farzandni farzand o'rnida. Singilmi singil o'rnida, opamni opa o'rnida-da, o'z o'rnida tursin. Chunki uni o'z o'rnida turmush o'rtoqligi bor, onaligi bor o'zini o'rnida, kasbiy faoliyati bor o'zini o'rnida-da, o'zini o'rni qolib bir o'rtog'iga yaratuvchi roliga o'tib olsa, nima bo'ladi? Mana bu yerdagi rollar oqsaydi. Turmush o'rtog'i o'ziga boshqa juft qidirishni boshlaydi. Chunki uni jufti ketdi yordamga. Qarz berishda aytamiz. Qarz berishga ketdi. Yaratuvchining rolini olib bu yoqqa ketib qoldi. Bu yoqda ona roli ketdimi? Yana qo'shimcha turmush o'rtoq roli ketgani yetmagandek farzand kasal bo'lishni boshlaydi. Toki inson mana bu yerda olishni istagan, buyuk bo'lishni istagan, yaratuvchi rolini olishni istagan joyidan siljib bu yoqqa kelmaguncha uni qo'lidagi hamma narsa olib qo'yiladi. Puli bormi? Oilasi bormi? Olinadi-da, ko'zingni och, o'rningda tur degandayda. Ya'ni ongli yondashish kerak. Qarz berishga ham, hamma narsaga-da. Qarash kerak. Men qaysi o'rindan beryapman bu yordamni? Yonimdagi yaratuvchanlik qilayotgan inson, u ham yaratuvchanligini qilsin deb ko'mak beryapmanmi yoki uni otaliqqa olyapmanmi? Zinhor va zinhor otaliq o'rnida qarz berish mumkin emas.